Yorug'likda tezligida rivojlanib borayotgan hayotimizni boshqaruv pultlarisiz tasavvur eta olmaymiz. Mashinamiz pultda boshqariladi. Ishxonamizdagi barcha jihozlar pult bilan. Konditsioner, televizor, kandel. Muammo va murojaatlaringizni bartaraf etuvchi pult esa bu Taftish UZ axborot agentligi. Jamiyatimizda yechimini topmayotgan voqeliklar, korrupsiya, soxtalik, ko'zbo'yamachilik kabi bir qator illatlar Taftish UZ axborot agentligi obyektivlarida. Taftish UZ axborot agentligi O'zbekiston Respublikasi qonunlariga tayangan holda sizning barcha muammo va murojaatlaringiz bo'yicha taftish o'tkazishga doim tayyor. Murojaat qiling va muammolardan xalos bo'ling. Taftish UZ axborot agentligi siz uchun tezkor, professional va kafolatlangan xizmatlarni taklif etadi. Taftish UZ axborot agentligi davr bilan hamnafas, siz bilan birga.